Allohga yaqin bo'lmoqchimisan? Allohning nazariga tushmoqchimisan? Tavfiq berishini Alloh xohlaysanmi? Alloh seni qo'llashini istaysanmi? Alloh madad berishini istaysanmi? Saodatli hayot kechirmoqchimisan? Alloh uchun qadrli bo'lmoqchimisan? Pokiza bo'l. Allohning muhabbatini xohlasang, pokiza bo'l. Roziligini xohlasang, pokiza bo'l. Qalbingda Allohning nuri bo'lishini xohlasang, pokiza bo'l. Namozingda huzur, halovat, xushuni topishni xohlasang, pokiza bo'l. Ro'zang, duoingda pokiza bo'l. Yeyotgan luqmangda pokiza bo'l. Tiling ham, jasading ham, qalbing ham pokiza bo'lsin. Alloh pokiza zot, faqat nimani qabul qiladi? Pokiza narsani qabul qiladi. Pokiza narsani. Tijoratingda, safaringda, hazaringda, muomalangda, yeyish ichishingda, yurish turishingda pokiza bo'l. Inshaalloh Alloh yaxshi ko'rgan bandalardan.